barchangizga assalomu alaykum hurmatli reakt dasturchilari bugungi darsimiz state va props ya'ni state va props ning farqi haqida bo'lib o'tadi tayyormisiz qani unda boshladik demak bugungi darsimiz props va state ga bag'ishlanadi ya'ni props va state ning farqini tushunib olamiz bugungi darsda avvalambor uh, shuni bilingki props va state bu bir biriga juda o'xshash narsa shunchaki ularning foydalanish turlicha ya'ni props va state ham ikkalasi ham bizlar yaratmoqchi bo'lgan klass yoki funksiyaning propertieslari ya'ni xususiyatlariga kiradi ularning ikkalasi ham quyidagi komponent ya'ni biza foydalanmoqchi bo'lgan komponent haqidagi umumiy ma'lumotlarga ega bo'ladi ya'ni ma'lumotlarga ega biz ularni turlicha foydalanamiz xolos props bu o'zgartirishi mumkin bo'lmagan obyekt state bu o'zgartirilishi mumkin bo'lgan obyekt asosiy farqi shunda kelinglar buni kod jihatdan ko'rib chiqaylik bizda index.js faylda counters komponentamiz chaqirilgan va counters komponentamizni ko'radigan bo'lsak bu joyda counters komponentamiz orqali 4 ta counter yaratilgan to'g'rimi quyidagi 4 ta counter yaratilgan va biz bunga value ni valoeni berib yuboryapmiz, yani bu yerda agar men value ni -yani, bu yerda 10 ga almashtiradigan bo'lsam bu tomonga o'tsa, birinchi qiymat 10 dan boshlanadi to'g'rimi demak bizda de counter komponentamiz birinchi ya'ni state property ni yaratayotgan paytda props dan qiymat oladi his ya'ni props bu aytganimdek funksiyaga yoki klassga jo'natilayotgan argumentlar to'plami bu joyda siz this deb kirishingiz sababi siz klassdan foydalanyapsiz agar siz functional komponentlardan foydalanadigan bo'lsangiz bu, bu yerda this qilib kirishingizga hojat qolmaydi shunchaki props deb kirasiz quyidagi joyi bo'lmaydi Ya biz hali functional komponentni o'tmadim. o'tgandan keyin bundan qanday foydalanishni ham tushuntirib o'taman inshaalloh bir nechta darsdan keyin buni ham tushuntirib o'tamiz keling endi asosiy farqlar haqida qisqacha aytib o'tay hey, bizda handle increment degan funksiya bor to'g'rimi kelinglar shu joyda endi props propistni qiymatini o'zgartirishga harakat qilamiz this props value shuni olib qo'yaman shun va plus plyus qilamanda shunday qilib qo'yaman Tushunali? va kodimga o'tamanda bu joyda refresh berdim mana endi increment ni bosadigan bo'lsam nima bo'ladi Bizda type error ya'ni cannot assign to read only property value of object yani obyektga tegishli bo'lgan value, value degan property faqat o'qish uchun mana red only ya'ni o'qish faqat o'qishga ruxsat berilgan siz buni o'zgartirolmaysiz deb quyidagi to'qqizinchi qatorda xato berdi bizda aynan shu joyda mana xatolik bor ho'p endi aytishlaringiz mumkin biza propsni ham qiymatlarini o'zgartirishimiz kerak bo'lib qoladiku ba'zi paytlara desanglar bizlar propisni qiymatini o'zgartirish haqidagi darsni keyingi darsda o'tamiz ya'ni raising and handling andhanig eenya'ni raising deganda bu propsning o'zgartirish sintaksisi qanaqa bo'lishi kerakligi haqida o'rganamiz demak biza propis o'zgarmas ekanligini tushunib oldik ya'ni propsni faqat props jo'natgan komponentdangina o'zgartirishimiz mumkin a stetni bo'lsa har bir komponenti o'zida faqat set state funksiyasidan foydalangan holatda o'zgartirishi mumkin ya'ni biza set stetdan foydalanganimizdan keyin react life sikllar orqali bizada boshqatdan render degan funksiya chaqiriladi va render degan funksiya orqali natija chizib beriladi asosiy farqi ya'ni siz propsni o'zgartira olmaysiz stetni esa o'zgartirishingiz mumkin agar siz propsni o'zgartirishingiz mumkin qaysi holatda faqat o'zi props jo'natiladigan komponenti holatida ya'ni o'sha komponentni ichida bugungi darsimiz tushunarli bo'ldi umiddaman keling darsimizni yakunlashdan oldin sizlarga yana bitta narsani aytib o'tay man quyidagi darsimizning barchasini quyidagi inson kursidan foydalangan holatda ko'rsataman sizlarga google docom bu joyga o'tib kod with mos react mastering react ushbu kursda juda yaxshi aniq tushuntirilgan man shuni shu kontentni o'zbek tiliga tarjima qilishga harakat qilyapman o'zimdan ko'plab qo'shimcha ma'lumotlarni ham qo'shishga harakat qilyapman chunki bu adashmasam o'tgan yil chiqqan kontent o'shaning uchun buni o'zgartirish kiritish kerak ba'zi joylariga agar siz ingliz tilini yaxshi bilsangiz quyidagi insonni saytiga kirib ham ko'rishingiz mumkin shu joyda kursni sotib olib bemalol o'sha kursdan o'rganishingiz ham mumkin mana shu bilan bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga no yetdi qadrdonlar bugungi darsimiz sizga foydali bo'ldi degan umiddaman va sizni keyingi videoda albatta kutib qolaman